Mashhur bloger Farhod Mannopov bugun vafot etdi. Uning uyida janoza. Bo'lgan hodisa to'liq aniqlanmoqda. Oilada yagona farzand, ya'ni bir o'g'il Farhod nega vafot etdi? Dunyo yomon aldaydi. Kimgadir berib sinasa, kimgadir bermay sinaydi. Aziz yurtdoshlar, hozir bu videoni butun dunyo ko'rmoqda. Bilaman, ushbu insonni eslagan hamma samimiy, yaxshi jihatlarini ko'p eslaydi. Sababi haqiqatan ham biror marta yomon xabar, biror marta birovni dilini og'ritgan bir hodisa ko'rganimiz yo'q. Aziz yurtdoshlar, qarang, yana bir sizga va menga isbot. Har birimiz ushbu omonatni topshiramiz. O'shaning uchun ham imkon qadar yaxshilik qilishga harakat qiling. Sababi faqatgina o'sha amallaringiz bilan siz so'roq savolga yetib borasiz. Aziz yurtdoshlar, hozir iltimos qilardimki, ikki og'iz ta'ziyangizni kommentariyga yozib qoldiring. Bu inson haqiqatan ham ko'plab insonlarni ko'nglidan joy olgan edi. Agar malol kelmasa, oxirat obod bo'lsin deydiganlar, like bosib qo'yish ham mumkin. Videoda boshladik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men blogger jurnalist Muhammadjon Madiev va siz Maks Madiev kanaldasiz. Kanalda albatta mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishingizni ham eslatib qo'yaman. Bugun tongda 27 yoshlik Farhodbek Mannopov, ya'ni Mitti Vaynlar oilasi a'zosi vafot etgani aytilmoqda. Mazkur holat bo'yicha dastavval basenda cho'milayotgani Farhod o'zini peshonasini betonga urganligi haqida videolar tarqadi. Keling, aynan bo'lgan voqeani o'sha yerdan tomosha qilsak. Qilganimni ham aytgan. Как ощущения, как эмоции? Я не могу. Бурна сынны мәлімше бар. Кәфіл. Ах, жым, орат. Бас, сен кішкене қылды десе кейді, олым. Су өте кейді, сіз жақсы көрі. Көрді, жақсы көрі жейін. Ачым көрсін. Ета ма кейін сала мәне, мәм тілеге жақы бері шәді мәне. Но, біз шәді де, қам бітті көрсет қалин. Бұл еген күлі күлі емес, мә күлі орамы бір көрсетім. Орта бұрным яма бар. Сынды бұрным, деген, анық сынды. Пешенамы көрсеткен, пешенамы. Undan so'ng aytishlariga ko'ra Start Med klinikasiga o'z oyog'i bilan yurib borgani Farhod u yerda avvaliga lichenie olgan va keyin operatsiya bo'lishlikka hozirlik ko'rgani aytilmoqda. Hozir plusvoyga ko'rgani keldingiz. Ochibdimi? Senga zakazlar tushyapti matematika fanidan. Hozir gapni so'yaptilar. Bir pas turib operatsiyaga kirib ketdi. Lekin borib, qaraga mana qaraga. Ijalni turibdi. Bunaqa qilish hammaga emas. Keyin sabr ko'paytiroq ekan bo'ldim. Bo'lib. Seni o'zim davolayman deydi bilan. Naponni qancha qilay? Balaroq qoring. Sirlatdi. Chiqib ketdi. Jeb, jeb. Jeb. Mana tezlashdi. Normalmi? Xotirim hozir. Mana o'zim esistir yo'q. Medik, medbrat bo'lganman men. Ashdi sekin yotib, senga o'zim qarab yotaman. Olib olmalari yo'q, mana. Biz shashvaram olib kelmadim o'zi. Bemorni operatsiyaga tayinlashyapmiz. Bu vaqt bo'lsa, sekin sanam olib chiqadi operatsiya xudo xolos. Chiqsak qo'chqorlar bilan ustiramiz, albatta. Va eng asosiysi nima bo'lib vafot etdi deydigan bo'lsangiz, avvalambor rizqi shu yergacha ekan. Bu bo'lgan barcha hodisa bir bahona yoki bir sababdir aziz yurtdoshlar. Aytishlariga ko'ra Startmed klinikasiga o'z oyog'i bilan borgan Farhod dastavval
doktor bilan kelishuv qilgan, ya'ni qandaydir operatsiya bo'lishligi uchun va iddaolariga ko'ra Farhodbek ko'p doza olganligi uchun komaga tushib qolgan Farhod 36 soatda jon omonatini topshirgani aytilmoqda. Aziz yurtdoshlar, bir narsaga ko'p e'tibor berdim. Agar siz ham e'tibor bergan bo'lsangiz, Farhod o'zi eng avvalo nimaga operatsiya bo'ldi degan savolga kimlardir burnini operatsiya qildirmoqchi edi desa, yana kimlardir miyasida qandaydir jarohat bo'lganligini aytishmoqda. Aziz yurtdoshlar, shaxsan men e'tibor bergan holatim. Albatta Farhod boshini, miyasini o'sha kafelga urganida shok holatida bo'lgan va qo'lidan kelgancha og'riqlarga qaramasdan hazil qilishga harakat qilgan. O'sha lichayni olayotganda ham ko'zida lekin jiqqa yosh bo'lganiga qaramasdan ushbu inson haligacha obunachilariga yaxshi kayfiyat ulashga harakat qildi. Nima bo'lganda ham bu dunyoda qila olmagan amallari uchun Allohim kechirishligini, yaxshiliklari uchun har bitta yaxshiligi savob bo'lishligini tilab qolaman. Farhodning oilasida hozircha katta janoza. O'sha oilasi uchun aziz yurtdoshlar Allohdan sabr tilab qolaylik. Sababi yolg'iz farzand endilikda yaxshilik uchun harakat qilayotgan, qiyinchilikdan o'sgan Farhod endilikda onasi uchun, oilasi uchun qilayotgan yaxshiliklari, amallari oilasiga meva bo'lib qolsin. Oilasiga Allohdan sabr, o'ziga esa oxirati obod bo'lishligini va so'roq savoldan esalomon o'tib olishligini tilab qolaman. Aziz yurtdoshlar, siz ham faqatgina yaxshilik qiling, chunki aynan yaxshi amallaringiz o'zingizga hamroq bo'ladi. Ko'pchilik jannatga ishonsa-da, ishonmasa-da, lekin hamma jannatga tushishni xohlaydi. Sizlar bilan men bloger jurnalist Muhammad. Senga zakazlar tushyapti matematika fanidan. Hozir gapni so'yaptilar. Bir pas turib operatsiyaga kirib ketdi. Lekin borib, qaraga mana qaraga. Ijalni turibdi. Bunaqa qilish hammaga emas. Keyin sabr ko'paytiroq ekan bo'ldim. Bo'lib. Seni o'zim davolayman dedi bilan. Naponni qancha qiling? Balara qorrin kirlatdi. Chiqib ketdi. Jeb jeb. Jeb. Normalni adressamiz bizmi? Ana tezlashdi. Normalmi? Xotirim hozir. Mana o'zim esistir yo'q. Medbrat. Medbrat bo'lganman men. Ashdi sekin yotib, senga o'zim qarab o'taman. Olma pomalari yo'm bana. O'zi shashvara olib kelmadi o'zi. Bemorni operatsiyaga tayinlashyapti. Vaqt bo'lsa sekin sana makro chiqadi operatsiya xudo xolis. Chiqsak qo'chqorlar bilan ustiramiz, albatta. Aziz yurtdoshlar, videomiz o'z nihoyasiga yetdi, ammo siz ikki tarafdan chiqqan videolarni ustiga bosib boshqa mavzularni ham to'liq ko'rishingiz mumkin. Aziz yurtdoshlar, agar malol kelmasa, ehson qilgingiz kelsa, kanalimiz rivoji uchun Uzcard hisob raqamlarini yozib qoldiramiz. Opisaniya va videoni ustidagi hisob nomerlarga o'z ehsoningizni qilishingiz mumkin. Kattakon rahmat. Ko'rishguncha, xayr.